Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bizani Xorazm avtobozor kanalining obunachilar, sog'misiz, omonmisiz yurtdoshlar. Bugungi sotuvdagi joyimiz, xudo xohlasa, Urganch shahrida joylashgan. Nerede desangiz, точный адрес Rasentrda, imanda ko'rib turganingiz Alip Cafe, Alip Cafe'ning yo'lni yonidagi ikkinchi xonadonimiz sotuvga chiqdi, obunachilar. Xudo xohlasa, обзор qilib beramiz. Chiroyli, narxi ham zo'r narxda bo'ladi, obunachilar. Sizlar bilan har doimgidek Diyorbek Xudoyor, sog'misiz, omonmisiz, obunachilar. Xudo xohlasa, biza faoliyatimiz, ish faoliyatimizni boshladik. Biolog ko'chada hamma biladi bu yerni. Chunki Alim Cafe'ning yo'lni yonida, точка si ham zo'r, suv свет gazini umuman muammosi yo'q. 300 kvadrat metr, obunachilar. Xudo xohlasa, videomizni boshlaymiz desa, sizlardan максимальный лайк и obuna bo'lib qo'yishlar so'rab qolamiz, obunachilar. Kimda sotadigan uy joy bo'lsa, bemalol aloqa qilsa bo'ladi, mashina oladigan bo'lsa. Desa biza ketdik, ko'rib boraverasizlar. Kiraverishda, obunachilar, shunday dalani desak bo'ladi. Мощный обойларdan chiqib turibdi. Натяжной потолок bo'lgan, lyustralar ham аккуратный nosqallar ko'rib turganlaringizni, obunachilar. Niyat qilgan bo'lsa, layklarni bosib, obuna bo'lib kuzataveramiz. Eshiklardan ko'rib tursa, zamonaviy аккуратный установка qilingan. Bu yonimiz dahliz bo'ladi, obunachilar. Bu yerni o'zingiz xohlasangiz обой qilib bersangizlar bo'ladi yokida hozirda bilasiz, отончон moda bo'lib turibdi, отончон qilib bersangizlar ham bo'ladi, obunachilar. Yerimiz ham yana kattagina. Obunachilar, bu yonimiz ham shunday katta dalan desak ham bo'ladi. Bu yerga xohlasangiz uchta kursilarni o'zgartirib berib, zamonaviy qo'yib, аккуратный qilib mehmon kutib olsangizlar ham bo'ladi. Shunday kattagina dalanimiz yana ko'rib turganlaringizdek, obunachilar. Ne deydi? Аккуратный qilib, обой qilib qo'yibdilar. Натяжной потолок lar qilingan, lyustralar ham аккуратный установка etilgan. Ko'rib turganlaringizdek. И bu ko'rib turgan g'ollarimizni barchasi qoladi ekan, obunachilar. Qolgan narsalarni o'zlaringiz bu divan, ustal kursi egalari bilan kelishsangiz bo'ladi. Pulini ham oxirida aytib o'tamiz. Ya'ni кухня. Bu yerlar ham yana аккуратный bo'lib turibdi, обой dan chiqqan. Bu yoqda котёл i. Issiqqina uyimiz, obunachilar. Suv, свет, gaz umuman muammosi yo'q. Bemalol yazatib girib yashayveradi, xudo xohlasa. Bu yonimiz, obunachilar, баня si yurib turganlaringizdek. Bu yer ham аккуратный bo'lib turibdi. Umuman kamisi yo'q. Aristonlar ham установка etilgan, kir mashinalari. Bu narsalarni o'zlaringiz egasi bilan telefonlashib, xudo xohlasa, telefon orqali so'rasangiz bo'ladi. Qalami, qamiymi klientga qarab gaplashaveramiz deb turibdi, xudo xohlasa, egalari, obunachilar. Bu yonimiz esa dalan. Shunday videoni uzimiz. Bu yonimizga keladigan bo'lsak, bu yonimizdan kattagina zalimiz mavjud mehmonlar uchun. Ko'rib turganlaringizdek, bu yer ham аккурат обой lardan chiqqan, obunachilar. Tepalarida натяжной потолок. Yana. Ne deydi? Uyimiz аккуратный planda solingan. Ajoyib. Niyat qilgan bo'lsa, layklar bosib kuzataveramiz. Xudo xohlasa, narx ham, obunachilar, zo'r narxda bu yerni puli. Xudo xohlasa, hozir uni ham aytib o'taman oxirida. Bu yonimiz ham dahliz desak ham bo'ladi bu yerdan. Bog'ga chiqaverish. Yana ko'rib turganlaringizdek, bu yer ham bir qator taxlashtirib berish kerak. Remontlar ham o'rtacha holatda, obunachilar. Bu yerdan xohlasangiz ottocento yokida обой qilib bersangizlar ham bo'ladi, ko'rib turganlaringizdek. Bu yoqda yana bir kattalar uchun спальный, ko'rib turganlaringizdek. Bu yer ham мощный обой lardan chiqqan, tepalar натяжной потолок. Ko'rib turganlaringizdek. Bu yonimizga o'tadigan bo'lsak, yana bir kattalar uchun спальный qilib qo'yibdilar ekan. Xohlasangiz kichkinalar uchun, yosh ukalarimiz, singillarimiz uchun kichkina bir ajoyib shunday xona qilib qo'ysangizlar ham bo'ladi. Gaz, suv, свет umuman muammosi yo'q, issiqqina. Hozir bog' tomonlaridan ko'z tutamasizlar, bog'lar ham keng obunachilar. Xudo xohlasa. Mana shu максимальный лайк bosib, niyat qilgan bo'lsa, kanalimizga toza bo'lsa, obuna bo'lishni so'rab qolamiz. Yana bog' tomonlari, obunachilar, bu yoqda ikkinchi этаж ham mavjud ekan, bu yog'i o'tilmagan hali. Yana общий kvadratini keladigan bo'lsak, bu yerni, obunachilar, 300 kvadrat metr ekan. Xudo xohlasa, hozir narxini aytib o'tamiz. Videomizni kuzatib turinglar. Obunachilar, ushbu 300 kvadrat metrli Urganch shahrida joylashgan joyimizni narxini egasi bilan kelishgan holatda maksimal savdolashdik. 750 million so'mga qo'yib beramiz. Ne deydi, obunachilar? 300 kvadrat metr, suv, свет, gaz umuman muammosi yo'q. 19 marshrut o'tib turibdi oldindan. Xudo xohlasa, Bosib bersangiz bo'ladi. Niyat qilganlar bo'lsa, niyat qildim deb kommentariy yozib ketamiz. Kimda sotuvda uy joy bo'lsa, bemalol aloqa qilsa bo'ladi. Ekranda egasinin nomerini qo'yib qo'yaman, xudo xohlasa, obunachilar. Kimda sotuvda uy joy bo'lsa, bemalol reklama bo'yicha ham aloqa qilsa bo'ladi. Oldindan hech qanday pul olinmaydi. Sotilgandan keyin hisoblashaveramiz, xudo xohlasa. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Bizadan uzoqlash.